Doimiy ichib yurish kerak bo'ladigan 5 ta asosiy vitamin. Ayniqsa 5-chisini 25 yoshdan oshganlar ichib yurishlari shart. Birinchisi omega. Ko'z ko'rish qobiliyati, miya faoliyati, yurak-qon tomirlari, bo'g'imlar va sustav og'riqlari va ayniqsa teri uchun juda foydali. Ikkinchi vitaminimiz bu vitaminda immunitetni ko'taradi, suyak va tishlarni mustahkamlaydi, moddalar almashinuvini tezlashtirib, energiya beradi. Uchinchisi bu yod, qalqonsimon bez faoliyatini yaxshilab, gormonlar balansini muvozanatga keltiradi, tez charchash, kamxonlikni oldini oladi. Ayniqsa ayollar uchun juda ham foydali. To'rtinchisi bu magniy, asab tizimi uchun juda foydali, stressni kamaytirib, uyqu sifatini yaxshilab beradi. Beshinchisi va eng asosiysi bu kollagen. Kollagen 25 yoshdan boshlab organizmda ishlab chiqarish kamayib ketadi. Shuning uchun ayniqsa ayollar uchun juda ham foydali, har kuni ichib yurish tavsiya qilinadi. Yoshartiradi, teri salomatligini tiklaydi, sustavlar va bo'g'imlar salomatligi uchun ham juda ham muhim rol o'ynaydi. Bu barcha vitaminlarimizni esa Vitabum Amerika vitaminlari do'konlarimizdan xarid qilsanglar bo'ladi.